Bilan Abdulloh Gaming va Abdulaziz Game. Abdulaziz Game deb YouTube'ga yozsalaring ukamni kanali chiqadi. O'sha kanalga ham obuna bo'lib qo'ysalaring, qiziqdan qiziq videolar chiqadi. Ko'pincha BMW videolarini oladi. Hop. Videoga like bosib obuna bo'linglar. Hop, bugun qanaqa video desalaring, hozir ko'rsataman. Hop, bugungi videoda, короче, 10 minut vaqt beriladi. Mana daraxtlar chopib, keyin tosh, ko'mir shunaqa qilib turib, mana yerda ovqat kuchayib turib 10 minut kuchayamizda xohlaganimizcha. Keyin urushamiz Abdulaziz bilan. Abdulaziz Game salomlash. Hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Abdulaziz Game. Bugungi videoda biz shunaqa video olamiz ekan. Like bosib obuna bo'linglar. U mana neger qo'y. Hop. Shu videodan keyin do'stlar mana 900 ta bo'lishimiz kerak. 10 tami, 18 tami obunachi qoldi. Davay mana shu 900 ni atalaysan. Obuna bo'linglar. Hop, bo'ldi Abdulaziz, boshlandi video. Hop, mana 1 minut 5 sekundda boshlandi. Endi 1 minut 11 minut 5 sekundda tugaydi. Misol 10 minut ichida tayyor bo'lgandan keyin tayyor bo'lmasa ham nima urib tashlash mumkin. Agar 10 minutda tayyor bo'lolmasa. 10 minutda bemalol, 10 minutdan oldin bo'lib qo'ysa, nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. 10 minutdan oldin bo'lsa yaxshi bo'ladi. Keyin meni tayyor bo'lishimni kutadi yo men uni tayyor bo'lishini kutaman. 10 minutdan oldin bo'lib qo'ysa birortamiz. Короче, shuna video ovozim sal g'alati chiqyapti, chunki tomog'im og'riyapti. Tomog'im og'rib turgan bo'lsa, nima video chiqaryapsan desalaring, aktiv pastlaydi agar. Alina, ko'p video chiqarmasam, aktivim pastlab, просмотр 0 bo'lib qoladi. Video chiqaraman, umuman ko'rilmaydi. O'shaning uchun video chiqaryapman. Bo'lmasam zaril bas menga. Ovozim g'alati chiqqaniga alina qilmanglar, panika qilmanglar. Sal g'alati chiqyapti. Hozir tezda bo'lib qo'yamiz, lekin biror 25 tacha tosh qaziylikda. Yigirma sakkiztami qo'yaylik. 30 ta qilamiz, 30 ta uni. Hop, endi bitta bu, keyin 3 ta ketdi endi ko'mir qaziymiz. 3 ta pechka demoqchi edim. Hop. Menimcha ko'mir biror 15 ta dona ko'mir olamiz. Yetadi. Ortib ham qoladi. Abdulaziz non yasashni bilasanmi o'zi? Bo'ldi, bo'lmasam yaxshi. 20 ta yetadi. Endi 3 ta dona temir qaziymiz. Endi buni pishishini kutamiz. Tezroq pish. Bittasi tayyor. Yana bitta dona kerak, bitta. Hop, pishdi bu ham. Endi bitta kirka, temir kirka yasaymiz. Endi mana yerda olmalar tushibdi. Mana bu daraxtlar ekaylik. Уже men diamond solyapman, Abdulaziz. Bu balla birinchi qismi. Hozir do'stlar sizlarga ko'rsataman bitta narsani. Mana parkur. Mana bu parkurda hamma oson deb tashadi, endi mana bu qiyin parkur qurganman. Ja unaqa qiyin ham emas, ancha muncha qiyin. Короче, mana shu video qachondir chiqaramiz-da, короче, zo'r chiqadi. Hop, mana bu kerak bizga. Keyin bitta ishton kiyib olaylik. Endi mana unaqangi non olamiz. Yomg'ir yog'yordi, what the fuck. 5 minut bo'ldi endi. Уже bu bo'lamizda, easy narsa. Bu Minecraftda somonni ustiga tushsa jonni baribir o'lasizlar. Somonni ustiga tushsalaring ham o'lasizlar. Bo'lmasa ekan. Diamond olamiz. Do'stlar, Abdulaziz Game deb YouTube'ga yozinglar, chiqar kanali. Hozir nechta obunachi Abdulaziz? 37 ta shunaqa. 37 ta. O'shani 40 ta qilib berishimiz kerak. 100 ta qilsa ham nima? 100 ta qilsa. O'zimni kanalimda 100 ta kelmaydi obunachi, qanday san endi? Bitta video qo'ysam kamida 10 ta, 15 ta keladi obunachi. Diamond. Endi ishtonimiz bor. Hop, bu. Endi bizga eng kerakli narsalar. Bu. Non bosamiz buni. Dushi bosamiz. Tugadi. Endi non. Nonni ham bosish kerak. Voy Zaynab, ko'pligini. Hop, menimcha normalniy bo'ldi. Endi terib olamiz to'g'rilab. No. Abdulaziz tayyor bo'lib qoldingmi? Hozir balla Abdulaziz tayyor bo'lsa, keyin videoni yoqaman. Zombi uryapti. What the fuck? Давай. Bo'ldi, men tayyorman. Oktagonliga jang bering menga. Давай, bo'ldi. Galupsi. Давай. To'xta, to'xta, bitta narsa qilib olay. Hozir balla shunday 6 sekund. Bo'ldi. Ana zombi nimalar yo'q qilib qo'ydim. Yo, bor-u, endi keyin spawn bo'ladi. Mancha ovqatlanib oldim. Davaymi? Ketdi. Yesayna. To'xta Abdulaziz, nima qilib yuboraylikmi? Ertalab urishib yuboraylikmi? Yo, kechqurun qilib yuboraylikmi? Hozir divanda uxlab yubormaymizmi? Mana zombilardan. Zaynab. Muncha sani udaring tiyoradi. What the fuck degan joyda. Orqadan armatura kelyapti. Abdulaziz orqangga qara, kirib beri kelib turadi. Ha, bo'ldi, qolib ketibdi. Muncha men urolmayapman. Voy! Qochish kerak bu yerdan. Muncha urilmayapsiz. Jonimga qara, ikkita noni, 1.5 ta qolyapti, qochib ketyapman-da. Ha, bo'ldi, bu ham go'shini to'ldiryapti, короче. Ungacha biz sal qochib jonimizni to'ldiramiz. Yomg'irda jang. Zombilarni uni o'ldiringlar. Zombilar senga yordam beryaptimi? Shuni arqamdan quvlayapti. Shuni orqamda-da, ko'rdilaring. Qara, o'z skelet. Otini unga. Voy, menga otyapti u ham atela. Voy Zaynab. Balla mana shu videodan keyin 9 ta bo'lamiz. Keyin parkour videoni eng qiziqlari chiqadi. 3 kishi video olganmiz bo'ladi. Muslimaxonma Abdulaziz. Voy mana. Urgumchi ham san tomon Abdulaziz, his qilyapsanmi? Bo'ldi, jon to'playmiz endi. Nimani ham arqamda uryapti? Yaxshilab ursin. Voy, buni hali ham quvlayapti ekan mana. Nigger. Hozir jonim to'lib olsin, gaplashamiz sen bilan. Chiq, yana qochib beray. To'rtta creeper. Ana endi urguncha menga o'tdi. Gap yo'q. Давай. Zaynab nima? Sani urmayapti bular. Voy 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 voy. Mana bo'lishing boshqacha. Давай. Zaynab buni zombiyni qara. Ey. Ana amakiga o'sha deb baqirib qolaman. Shunday so'z debsa. What the fuck? Yutdim baribir. Bo'ldi. Hop, to'xta. Hammaga xayr do'stlar, videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p do'stlar. Hammaga xayr do'stlar, ko'rdilaring mana Abdulazizni ambulatoriyaga admin qilib. Hop. Endi 9 ta bo'lsa parkour video chiqadi. 3 kishilik man Abdulaziz Muslimxon. Kanalimga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Keyin yana bitta narsa, Abdulaziz Game deb yozsalaring, ukamning kanali chiqadi. 35 tami, 36 tami obunachisi bor. O'shanga ham obuna bo'lsalaring, vashshe zo'r bo'ladi.